Mana akalar, Arashan zotli ona bola qo'ylarimiz sotiladi. Soniga 2 dona akalar. Bolasi qochqor, onasi yosh akalar. Yoshidan kerak qo'y qilib ko'paytiraveraman deydiganlar bo'lsa akalar mana. Ona qo'yi ko'rib turibsizlar. Bolasi ham yaxshi qochqor bolasi akalar. Bu ona qo'y bo'ylarini o'lchab qo'ydi, u rasmi bor ko'rasizlar akalar. Qo'y qilib olaman deydiganlar bo'lsa akalar tavsiya qilamiz. Hop, manzil Namanganda, O'zbekiston bo'ylab dostavka xizmatlarimiz bor. Telefon nomer 94 230 55 55 ga telefon qilinglar. Narxini kelishib qolsa yetkazib beramiz akalar. Arashanidan so'raganlar uchun akalar mana. Shuni ham qo'yib qo'ydim. Ona qo'yi sifatli. Bolasini ham ko'rib turibsizlar akalar.